China Motors kuzatuvchilari, mana biz hoziroq salonga olib kelgan mashinalarimizni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Marhamat, BYD Seal elektromobillar. BYD Seal elektromobillari hozir bizda eng full variantlarida sotuvda mavjud, ya'ni long range varianti sizga 700 km masofani bosib o'ta oladi hamda ot kuchi bilan har bittasida 313 tadan. Mashinani qisqacha obzorini qilib ta'riflab o'tib ketaman. Mashinamiz hozir bizda salonda qora hamda oq ranglarida tayyorlari mavjud. Qora ranglisini saloni moviy rangda kelgan, oq ranglisini saloni esa qora rangda kelgan mashinani. Aytib o'tganimdek, mashinaning batareyasi sizga 700 km masofani bosib o'ta oladi. Ushbu mashinamizning salon qismiga ozgina e'tibor bersak, ularning hammasida agar ko'rgan bo'lsanglar, HUD displeylari mavjud, hamda sirenalarda abagrev abduv tizimlari bor. Mashinaning deflektorlari esa qo'l bilan emas, balki monitor orqali boshqariladi, hamda monitori juda ham katta. Mashinaning hozirgi kundagi narxi 46 ming dollarni tashkil etadi. Salonimizga kelib, bemalol oq yoki qorasini olib ketishingiz mumkin, hamda albatta aytib o'taman, bu mashinalarni tez drayv qilish absolyutna tekin. Bemalol kelib, haydab ko'rib, yoqsa shunda olib ketsangiz bo'ladi. Motorsda qoling, China Motors xalq tanlovi.